Bemorlarning aksariyati Sergeli tuman yangi qo'yliq ko'chasi hamda Sergeli 8 mavzesida joylashgan Oqtepa lavash umumiy ovqatlanish shoxobchasida tayyorlangan tovuqli sendvichlarni iste'mol qilganliklarini aytishgan. Biz hozir Sergeli 8 mavzesida joylashgan Oqtepa lavash umumiy ovqatlanish shoxobchasi oldida turibmiz. Ko'rib turganingizdek, ushbu umumiy ovqatlanish shoxobchasi ayni paytda qisqa muddatli tekshiruv uchun yopilgan va o'rganishlar davom etmoqda. Ayni paytda ushbu zaharlanish natijasida kasallanganlar soni 40 nafardan oshdi. Ular poytaxtimizning turli kasalxonalarida davolanishmoqda. Jumladan, Sog'liqni saqlash vazirligining epidemiologiya, mikrobiologiya va yuqumli kasalliklar ilmiy tekshirish instituti klinikasiga 29 nafar bemor murojaat qilgan. Ular tibbiy ko'rikdan o'tkazilib, ovqat toksik infeksiyasi birlamchi tashxisi bilan shifoxonaga yotqizilgan. Dastlab bemorlar 14:00lardan boshlab kelishni boshladi. Oxiri kechasi 12'dan 55 minut o'tganda bemorni qabul qildik. Murojaat qilganlarning aksariyati bir xil shikoyatlarni bizga aytishdi. Bu ham bo'lsa ko'ngil aynishi, tana haroratini ko'tarilishi, qorinda og'riq va qayt qilish, holsizlanish. Dastlab ko'pchiligi bular uy sharoitida davolanishga uringan. Uy sharoitida tomchi ukollarini olgan, barcha imkoniyatlarni ishga solib ko'rgan. Qachonki imkoniyat hech qanaqa yaxshilanish bo'lmagan va aytaylik ahvoli og'irlasha borgan sayin ular bizga murojaat qilishgan. Epidemiologik surishtiruv paytida bularning barchasi tovuq go'shtidan tayyorlangan sendvich iste'mol qilganligini bizga ma'lum qilishdi. Va biz bu haqda Sog'liqni saqlash vazirligiga axborot berdik. Bemorlarni barchasi malakali mutaxassislar tomonidan ko'rildi. Ular tegishli muolajalarni olyapti. Hozirda bemorlardan 8 nafarning ahvoli qoniqarli holatda, qolganlari esa o'rta og'ir holatda deya aytilmoqda, ammo ijobiy tomonga o'zgarishlar bor. Siz Oqtepa lavash qaysi birida ovqatlangan edik? Aynan nima iste'mol qilgandingiz? Sendvich qilib. Отравление мазамыз қошты, куйнымыз айныды, бошымыз ауырды, құстык. Неч күндан бері бұл шифаханада ятыпсыз? Кеше-кеше құрын келдік. Ойламызды білән Ақтепа лаваштан юди, сэндвич. Жұнақа кен кесел болып қалды. Орнымыз ауырды, кен қайты қылды. Biz 5-iyun kuni Oqtepa lavash ovqatlanish shoxobchasidan lavash buyurtma qilgan edik va uni singlim iste'mol qildi, homilador edi. Bir necha soatdan so'ng unda o'zgarishlar ro'y bera boshladi sog'lig'ida, ya'ni ko'ngil aynishi, bosh og'rig'i, qorin bo'shlig'idagi sanchiqlar bezovta qildi. Va biz Olmazor tumanidagi infeksion kasalxonasiga bordik, murojaat qildik hamda singlimni davolanish uchun yotqizdik. Hozir ahvoli qoniqarli darajada, chunki kerakli muolajalarni oldi. Oqtepa lavash kompaniyasi Facebookdagi rasmiy sahifasida mazkur zaharlanishga izoh berdi. Biz suhbat va muzokaralar uchun ochiqmiz. Bo'lib o'tganlar uchun javobgarlikni to'liq o'zimizga olamiz. Biroq hozir eng muhimi jabrlanganlarga yordam berish deyilgan xabarda. Poytaxtimizda yuz bergan ushbu holat yuzasidan Sog'liqni saqlash vazirligining alohida nazorat guruhi tashkil etildi. Vazirlik tomonidan yuzaga kelgan epidemik vaziyat joyiga chiqib o'rganilib, bemorlarga va mutaxassislarga o'z vaqtida har jihatdan amaliy yordam ko'rsatilmoqda. Eslatib o'tamiz, bundan 1,5 yil avval Toshkent shahridagi Oqtepa lavash kafesida non mahsuloti qadog'i va devorlarda yurgan suvaraklar tasviri tushirilgan videoroliklar keng tarqalgan edi va o'shanda kafe ma'muriyati o'z munosabatini bildirib mijozlardan uzr so'ragan edi.